El Clasico oldidan jamoalarning maydonga tushib kelish jarayoni UzReport TV telekanali barchangizni ekran qarshisiga taklif etadi. Ispaniya chempionati tarixidagi eng erta boshlanayotgan El Clasico 13:00 Madridda, 17:00 Toshkent vaqti bilan bu hakamning hushtak chaladigan vaqti hech qachon bunday erta Clasicoda o'ynashmagan. Ramos va Pike sababli o'zaro urushib janjallashib yuradigan muxlislar ko'rib qolishsin. Ular do'stona tarzda bir-biriga hazil-huzul qilib omad tilashdi. Pike umuman yaxshi kayfiyatda. Oxirgi paytlarda salbiy fikrlar bildirmay qo'ydi. Balki o'zi ham biroz bundan charchagandir, lekin bilamizki, u har doim tanqidga tayyor. Real Madrid Barcelona Ispaniya chempionatining navbatdagi turida turning soni ham ko'pchilik uchun ahamiyat kasb etmaydi, lekin statistika uchun baribir aytib o'tish kerak. 17-tur doirasida o'tkazilyapti Clasico. O'ziga xos tomoni shundaki, ikkala jamoaning bu mavsumdagi, ya'ni mavsum emas, 2017-yildagi oxirgi uchrashuvi bo'ladi, do'stlar. Bunaqa Clasico ham kam ro'y beradi. Taqvim bo'yicha yilga yakun yozib beruvchi Clasico, sarhisob Clasicosi ikkala jamoaning bugungi holatini va o'tgan yilgi natijalariga yakun yozib beradigan El Clasiconi siz bilan birgalikda bir necha sekundlardan keyin tomosha qilamiz. Turnir jadvali nuqtai nazaridan bu Clasiconing ahamiyati katta. Barcelona 2018-yilga asosiy raqobatchisidan ulkan farq bilan chiqib ketishi mumkin, ya'ni 2018-yilga yo'l olishi mumkin. Real esa aksincha chempionatda yana intrigani qaytarishi mumkin. Shu ma'noda neutral muxlislar o'ziga qaysi biri qulay ekanligini tanlashlari mumkin, lekin ikkala jamoaning millionlab yurtimizda esa ular juda ko'p millionlab muxlislar albatta sevimli jamoasini qo'llab-quvvatlashadi. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi qarama-qarshiligida ham o'ziga xoslik bor. 53tadan gol urishdi ushbu super hujumchilar va bugun yilning eng yaxshi to'purarini El Clasico aniqlab berar ekan. Qarang, qanchadan qancha faktlar shu kunga kelib to'g'ri kelyapti. Madridda Santiago Bernabeu'da jamoalar bir-biriga omad tilashyapti. Biz esa o'z navbatida fursatdan foydalanib, mana shu translyatsiyalar amalga oshirilishida bizga yaqindan ko'maklashayotgan hamkorlarimizga minnatdorchilik bildiramiz, ayniqsa Ipak yo'li bankiga hamda Texnokabel Group kompaniyasiga va boshqa biz bilan hamkorlik qiladigan kompaniyalarga doimiy qo'llab-quvvatlashlari uchun minnatdorchilik bildiramiz. Super muhit yuzaga kelgan kunduzi bo'lishiga qaramasdan hamma futbol kayfiyatida, butun dunyo ikkiga bo'linadi El Clasico vaqtida. Bizni super bahs kutyapti. Mana shu bahsni jonli efirda tomosha qilamiz. Albatta, Yevropaning bezagi bo'lgan o'yin. Zidane, Valverde bir-biriga omad tilashdi. Rasmiy o'yinlarda Zidane 5-0 hisobida Valverdeni mag'lubiyatga uchratib kelyapti. Ammo 3-ta o'yin Atletik Bilbao murabbiy sifatida o'tkazilgan, Barcelona murabbiy sifatida 2 rasmiy o'yinda Superkubok uchun bahsda Valverde imkoniyatni boy berdi. O'rtoqlik o'yinida, 1 o'rtoqlik o'yinida Valverde g'alaba qozondi. Agar rasmiy o'yinlar bo'yicha oladigan bo'lsak 5-0, agar umumiy o'yinlar bo'yicha oladigan bo'lsak 5-1. Agar Barcelona Real murabbiy sifatida bu 2 murabbiyning to'qnashuvini oladigan bo'lsak, unda 3-1. Ana shunday holat. Yevropa futboli bezagi El Clasico deb aytib o'tdik. Albatta, bunday darajaga yetish uchun qanday holatlarni boshdan kechirmadi ushbu qarama-qarshilik. Boya aytib o'tdim, O'zbekistondan ham ko'plab muxlislar yo'l olishgan. Balki bir kun kelib bizning stadionlar ham mana shunday muhitni yuzaga keltirishadi. Mana bugungi kunga kelib ancha islohotlar amalga oshirilyapti. Yevropalik murabbiylar kelyapti. Federatsiya tomonidan taklif etilyapti. Mana Serxio Ramosga missiya topshirildi. Klublar o'rtasidagi jahon chempionati g'olibi sifatida Real Madrid o'z kubogini muxlislariga stadionda namoyish etdi. Bu shunday marosim. Demak, endi esa o'yin boshlanishiga hamma narsa tayyor. Mursiya shahridan taklif etilgan hakam Jose Maria Sanchez Martinez
bugungi o'yinni boshqaradi. Uning faoliyatidagi eng muhim uchrashuv bo'lsa ajab emas. Barselona o'yinni boshlab beradi. Ular odatdagidek ko'k anor rangli formasida maydonga tushgan, Real esa oq formada harakat qiladi. Hamma tayyormi? Unda boshladik. Barselona to'p bilan va darhol tarkiblarni sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. Mezbonlardan odatdagidek boshlaymiz qoidasi bo'yicha va darvozada birinchi raqamda Keylor Navas, ikkinchi Daniel Carvajal, to'rtinchi Sergio Ramos, beshinchi Rafael Varan, 12-chi Marcelo, 8-chi Toni Kroos, 10-chi Luka Modrich, 14-chi Casemiro, 23-chi Mateo Kovacic, 7-chi Cristiano Ronaldo, 9-chi Karim Benzema. Bosh murabbiy Zinedine Zidane. Barcelona tarkibi. Darvozada birinchi raqamda Marc-Andre ter Stegen, 3-chi Gerard Pique, 18-chi Jordi Alba, 25-chi Thomas Vermaelen, 4-chi Ivan Rakitic, 5-chi Sergio Busquets, 8-chi raqamda Andres Iniesta, 15-chi Paulinho, 20-chi Sergio Roberto, 9-chi Luis Suarez, 10-chi Lionel Messi. Bosh murabbiy Ernesto Valverde. Hakamni tanishtirdim. Real hujumda Ronaldo to'p bilan Pikega qarshi quyoshli tomonga chiqib ketishdi. Ronaldo sheriklarini chaqirdi. Kroos birinchi bo'lib yetib keldi. Carvajalga to'pni uzatdi. Carvajal esa ichkariga yetkazib bermoqchi edi. Uning qarshisidan hozirgi paytda o'zining maksimal formasini namoyish etayotgan Alba paydo bo'ldi. Bugun duellar ko'p. Alba Carvajal. Alba formasi yuqori ekanligini aytdim, ammo Carvajal yaqindagina qaytdi safga. Endi undan keyin ancha formasini tiklab olishga erishdi. Va bunday qarama-qarshiliklar ko'p. Faqatgina Messi va Ronaldoni qidirmay maydonda. Hozir duellar haqida yana bir necha ma'lumotlar bor. O'zingiz ham guvoh bo'lasiz bunga. Toni Kroos birinchi standart vaziyat yuzaga kelmoqda. Burchakdan to'pni o'yinga kiritib berdi va yaxshi imkoniyat, zarba va ofsayd. Offside ko'rsatyapti hakam, darhol qo'lini baland ko'tardi. Linesman offside qayd etgan. Ronaldo demak oldinga chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Biz esa takroriy lavha namoyish etilguncha e'tibor qaratamiz maydonda ro'y berayotgan voqealarga. Ana undan keyin ushbu vaziyat tahlilini amalga oshirish imkoni paydo bo'ladi. Carvajal. Hurmatli rejissyorlar, biz tayyormiz ko'rishga. Offside bor albatta. Ronaldo oldinga chiqib ketgan, Varan to'pni uzatdi unga. Bu yerda hakamlar qarorni to'g'ri chiqarishganini menimcha butun dunyo ko'rdi. 3-chi daqiqada yo'q, ancha xavfli vaziyat yuzaga kelyapti. Bu klassiko ochiq futbol shiori ostida o'tishi kutilyapti. Chunki Real masalan tavakkal qilishga sabablari yetarli. Barcelona esa ehtiyotkorlik bilan o'ynashi shart emas. Farq juda katta, 11 ochko farq. Endi baribir turnir jadvaliga qaraymiz, xohlaymizmi yo'qmi. El Clasico'da bu ahamiyatsiz, lekin baribir kerakli narsalar bor bu yerda. Barcelona 16-ta uchrashuvda 13-ta g'alaba qayd etgan, 3-ta durang, mag'lubiyatlar umuman yo'q. Ispaniya chempionatida endi bitta klub qoldi umuman mag'lubiyatga uchramagan, bu Barselona. Chunki Atletico Madrid aynan shu turda mag'lubiyatni qayd etdi. 42-ta gol urib, Barselona 7-ta to'p o'tkazib yubordi. Eng ko'p gol urdi hamda eng kam gol o'tkazib yubordi. 42 ochko yaqin ta'qibchisi Atletico Madriddan 6 ochko ilgarilab ketyapti. Marcelo to'p bilan Ronaldoga yetkazib berdi. Ronaldo jarima donchasi ichiga, bu yerda Pike xotirjamlik bilan xavfni bartaraf etdi. O'yin harorati hali o'zining maksimal darajasiga yetgani yo'q. Sekin-sekin tayyorlashyapti bizni jamoalar. Real Madrid natijalari 15-ta o'yin, eslatib o'taman, bitta o'yinni boshqa muddatga qoldirishga to'g'ri kelgan, chunki Real klublar o'rtasidagi jahon chempionatida qatnashdi. Va 15-ta uchrashuvda 9 g'alaba, 4 durang, 2 mag'lubiyat. 30-ta gol urib 11-ta o'tkazib yubordi Real. 31 ochkoga ega, Barselona bilan farq 11 ochko. Xo'p, deylik, o'sha qoldirilgan o'yinda Real g'alaba qozondi deylik, unda plus yana 3 qo'shiladi, 8 ochko Real farq. Real va Barsa o'rtasidagi Real farq ana shunday 8 ochkoni tashkil etishi mumkin.
lekin kafolati yo'q. Bu uchrashuv ham og'ir kechishi mumkin. Buni endi vaqt ko'rsatadi. El Clasico'da esa jamoalar juda ko'p prinsipial masalalarni hal qildi. Duellar haqida aytib o'tdim. Hech kim e'tibor bermayapti, lekin bugun yana bitta qiziqarli duel bo'ladi. Bu Casemiro hamda Paulinho. Casemiro Realning oxirgi paytlardagi o'sha tayanch zonasidagi muvozanat taqdim etuvchi o'yinchisiga aylanib bo'ldi. Paulinho esa eng omadli transferga aylandi. Eng omadsiz transfer degan taxmindan aksi bo'lib chiqdi. Eng muvaffaqiyatli transfer bo'lib chiqdi. Va kutilmagan qarorlar haqida. Masalan, mana bu Kovačić. Kim kutdi uni asosiy tarkibda? Hamma Iskoni kutdi. Lekin Zidane Kovačićga ishonch bildirdi. Nega? Chunki, hozir aytaman, Superkubok uchun o'yin esingizdami? Kovačić Messiga qarshi personal ravishda o'ynagan edi va o'shanda bu narsa ish bergan. Bu safar ish beradimi yo'qmi, endi vaqt ko'rsatadi. Lekin Isko ni zaxirada qoldirilishi evaziga Zidane mana shu zonani kuchaytirmoqchi. Barselonadachi, Barselonada bitta savol qolgan edi. Qanotga, o'ng qanotga Semedumi yoki Serhi? Serhi hujumga borishni yaxshi ko'radi, Semedu ham yaxshi ko'radi, lekin hali Barselonaga to'liq o'rganib ketmagani uchun biroz o'zini kamtarroq tutsa kerak degan taxminlar bor edi. Valverde Serhini tanladi. Bu nima degan? Qanotni faolroq tarzda ishlatmoqchi. Barsa erta pressingni boshladi. Bu narsa ish berdi va Paulinho to'pni egallab oldi. Mana o'sha duel Paulinho hamda Casemiro. Ular o'yindan oldin bir-biriga kulib omad tilab qo'yishdi, hazillashib qo'yishdi. Ana endi ko'ryapsiz qanday bahs kechyapti. Carvajalni bosim ostida qoldirdi. Alba, Iniesta esa to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Zinedin Zidane Real tarixida buncha qisqa muddatda bunchalik ko'p sovrinni qo'lga kiritgan murabbiyni eslash qiyin. Zidane fantastik statistikani namoyish etyapti. Real amaldagi Ispaniya chempioni, Real amaldagi Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibi, Superkubok egasi Ispaniyada va Yevropada. Va klublar o'rtasida jahon chempioni Barselona esa ayni mavsumda mutlaq yetakchi. Boya aytib o'tdim, jadvaldagi ochkolar soni bo'yicha, gollar soni bo'yicha o'tkazish masalasida yaxshiroq natija. Xullas, ko'p ko'rsatkichlar bo'yicha yetakchi. Xo'sh, birinchi bahsli vaziyat yuzaga keldi shekilli. Suarez ofsayd yo'q edi menda deb hakamga isbotlashga urinib ko'rdi. Takroriy lavhada rostdan bahslashib ko'rsa bo'ladigan vaziyat. Santimetrlar bo'yicha bizga agar o'lchab ko'rsatib berishmasa, bu holatda ofsaydni aniqlash uchun referi shu o'zining tabiiy qandaydir bir intuitsiyasiga tayangan bo'lsa ajab emas. O'yin qoidasini Ronaldo buzgan shekilli, aynan kechiktirilgan faulni namoyish etmoqda hakam. 17-chi tur doirasida o'yinlar boshlanib ketdi. Tabiiyki, ular haqida bugun to'xtalib o'tmaymiz. Birgina o'sha Atletikoning yutqazib qo'ygani ahamiyatli bo'lgani uchun aytdim. Barselonaning hozirgi paytda ketidan quvayotgan aynan Atletiko bo'lib turgan edi 36 ochko bilan. Va bo'ldi, Atletiko quva olmaydi endi bu yo'lga. Valensiya qolyapti. Valensiya agar Villarreal bilan o'yinda g'alaba qozonsa, yaqinlashishi mumkin. Bayer Real g'alaba evaziga Atletikoga yaqinlashib, keyin qoldirilgan o'yinda g'alaba qozonib, Madridlik raqobatchilaridan o'tishi mumkin. Shunday vaziyat. Barselona hozircha ortga qarashiga sabab yo'q. Lekin bir paytlar Yohan Cruyff aytgan ekan, jamoa yaxshi o'ynashi uchun ortingdan kelayotgan raqibning bosimini his qilib turish kerak degan fikrni bildirgan ekan Yohan Cruyff. Buni tayyorgarlik jarayonida o'qib oldim. Mana endi translyatsiyada ham kerak bo'lmoqda. Modrich to'pni o'ng qanotga yetkazib berdi. Uchrashuvdan oldin ikkita mavzu ko'p muhokama qilindi. Birinchisi, bu Realning klublar o'rtasida jahon chempioni bo'lgandan keyin Barselona chempionlar
yo'lagini yuzaga keltirish masalasi. Yo'q, bunday holat ro'y bergani yo'q va bunga Barselona rasmiylari shunday izoh berishdiki, biz qatnashmagan turnirda biz bunday qilishimiz shart emas. Rostdan ham o'zi tarixda kamdan-kam uchraydi bunday holat. Bu hujum Real tomonidan tashkil etilyapti. Ronaldo di imkoniyat zarba bera olmadi. Carvajal va bu yerda Iniesta hamda Carvajal bitta to'pga ikkalasi bir vaqtda zarba berib, natijada bir-biriga aniqrog'i Iniestaga shikast yetkazdi Carvajal. Ammo bu atayin emas. Ikkalasi bu yerda birinchi bo'lib yetib kelishga harakat qildi. Ronaldoni zarba bera olmagani esa menimcha hozir Barselona muxlislarini xursand qildi. Gol ura olmagani demoqchiman, uning qanday tepa olmagani. Burchak zarbasi, lekin biz Iniestaga e'tibor qaratamiz, chunki rostdan ham bu yerda Carvajal bor kuchi bilan zarba berishga intildi. Iniesta esa o'zini qurbon qildi deyishimiz ham mumkin. Yo'lidan chiqib keldi va Carvajal inertsiya bo'yicha o'zini to'xtatishga ulgurmadi. Natijada oyog'iga tepib yubordi. Bu katta yo'qotish bo'ladi. To'g'ri, Iniesta oxirgi paytlarda 90 daqiqa o'ynamayapti, lekin o'sha o'ziga ajratilgan daqiqalarni juda yuqori saviyada o'tkazyapti. Oh, bosib olgan ekan-ku, ha? Dani Carvajal Iniestani oyog'ini bosib olgan ekan. Natijada Iniestaga maydon tashqarisida yordam ko'rsatiladi. Andres sog'ayib ketishiga umidvormiz va maydonga qaytsa ham menimcha yulduzlar soni bo'yicha o'yin ko'p narsaga ega bo'ladi. Toni Kroos xotirjamlik bilan o'ynashga qaror qildi. Oldinga emas, orqaroqqa turgan sherik. Mana endi oldinga. Varan to'p maydonda qoldi. Varan to'pni jamiyatdan ichiga uzatdi. Hech kim yo'q. Modrich Carvajal yetib keldi. Jaymadan jasi ichiga to'pni tashladi va hujumda faul qayd etyapti hakam. Ronaldo qoida buzibdi. Iniesta qaytdi, hammasi joyida. O'yin davom etadi 11-11. Bu nuqtadan nima bo'lganini aniq ko'rish qiyin. Boshqacha rakurs, boshqa kamera bizga buni namoyish etib berishi mumkin. Barselonada revansh kayfiyati ham bor, chunki oxirgi rasmiy o'yinda, Superkubokda ikkita o'yinda Real Barselonaga ikkita mag'lubiyat taqdim etgan edi. 3-1 mehmonda Camp Nou'da va 2-0 Madridda Santiago Bernabeu'da. Ofsayd bor edi, Ronaldoda chiziq buni ko'rsatib turibdi. Ketma-ket 3-ta mag'lubiyat esa bu 78-yinchi yilda ro'y bergan ekan oxirgi marta Barselona 3-ta El Clasico'da ketma-ket yutqazishi. Ancha bo'lib ketdi. 39 yil bo'ladimi shunda? Ha, 39 yildan beri Barselona bunday ko'rsatkichga ega bo'lmadi. Ammo o'sha Superkubokdan keyin Valverde o'yinni yo'lga qo'yib olganini ham ta'kidlab o'tish kerak. Chunki Madridda o'tgan El Clasico'da Barcelona yutqazib, o'shandan beri mag'lubiyatsiz seriya namoyish etyapti. 24 ta uchrashuvda 19 g'alaba va 5 ta durang qayd etdi. Barsa oxirgi mag'lubiyat, demak, xuddi shu stadionda, xuddi shu raqibga qarshi ro'y berdi. Qarang qanday. Pique va Ronaldo to'qnashuvi yana bir bor. Bu yerda futbol pasini ushlagandi, ammo bu vaziyat ortda qoldi. Ter Shtegen to'p maydonning tashqarisiga chiqib ketishini ta'minladi. Luka Modrich klublar o'rtasidagi jahon chempionatining eng yaxshi futbolchisiga aylandi. Ronaldo davrida qaysidir turnirda, alohida turnirda Realning boshqa futbolchisi eng yaxshi bo'lishi bu kam uchraydigan holat. Bu Modrichning qanday mavqega ega ekanligini ko'rsatib turibdi yaqqol. Navas, Carvajal, Kovačić. Garchi Isko o'rniga Kovačić
tushgan bo'lsa ham, lekin Real mana shu 15 daqiqani hujumkor futbol bilan o'tkazganini ta'kidlab o'tish kerak. Ya'ni ikkita tayanch yarim himoyachisi bo'lishiga qaramasdan madridliklar hujumga urg'u berishdi. Barcelona kutyapti. Ronaldo hujumda, Benzema o'ng qanotga o'tmadi. Carvajal ochilayotgan edi qanot bo'ylab. Barcelona qarshi hujumga qochib ketishga urinib ko'rdi. Marcelo bunga to'sqinlik qildi. Varane esa qochib keta olmadi. Bir necha urinishlar bo'ldi Real tomonidan amalga oshirilgan. Barcelona hali hujum tashkil etgani yo'q. Barcelona ko'rinib turibdi. Birinchi taymni xotirjamroq o'tkazmoqchi. O'zi umuman ushbu mavsumda Real birinchi taym natijasiga ko'ra Ispaniyaning eng kuchli jamoasi ekan. Birinchi taymda qayd etilgan natija bo'yicha, lekin ikkinchi taymlarni bo'sh o'tkazyapti Real. Barsa aksincha ikkinchi taymlarni kuchli o'tkazar ekan, birinchi bo'limlarda esa imkoniyat berar ekan raqiblarga biroz. Xuddi shu narsani biz hozir Santiago Bernabeuda ham ko'ryapmiz. Valverdeni tanqid qilganlar allaqachon unga tan berib bo'lishdi. Mana bu yerda ofsayd bo'lmagan, mana shubhali deb aytganimiz. Rejissyorlar chiziq tortib berishdi, hammasini ko'rsatishdi. Luis Suaresda ofsayd yo'q edi. Kovačić. Kovačićning yuqori darajadagi futbolchi ekanligiga hech kimda shubha yo'q. Lekin har doim ham asosiy tarkibda tushmaydigan, deyarli asosiy tarkibda tushmaydigan o'yinchi birdaniga El Clasico'da tushganda o'ziga ishonchi qay darajada bo'ladi? Bu ham qiziq savol. Benzema. Luka Modrić. Sheriklar ochilishini kutyapti. Ronaldo. Va markazga yaqin zonada Alba Ronaldo'ga qarshi faul ishlatdi. Hali yaxshi save'lar ko'rmadik bu uchrashuvda. Bu degani hali yaxshi zarbalar berilmadi bu uchrashuvda. Toni Kroos, Marcelo. O'yin qoidasi buzilmadi deb ko'rsatadi. Hakam Casemiro yiqilgan edi. Rakitichda zona paydo bo'lyapti qarshisida. Sheriklariga qarab qo'yish kerak. Qaradi, ko'rdi. Messini topdi. Suarez. Paulinho. Varan. Bu yerda Varan kutgan edi, o'qidi deyishimiz ham mumkin. Kroos qarshi hujumga qochadimi? Casemiro'ni ishga soldi. Casemiro yana Kroosga qaytarib berdi to'pni. Benzema ochilyapti narigi tomonda Ronaldo. Benzema Kroos bilan kombinatsiya ijro etdi va shu bilan hujum o'z nihoyasiga yetdi. Endi Kroos hujumkor futbolchi hisoblanmaydi. Kerak payt hujumni qo'llab-quvvatlaydi. Hozir kerak edi, qo'llab-quvvatlashga harakat qildi. To'p uzatishda Benzema uni aniqlay olmadi maydondagi to'g'ri pozitsiyasini. Messi sal oqaroqqa qaytishga majbur, chunki oldinda kutib o'tirsa, shu to'g'ri bo'lmaydi. Modrić to'pni egallab oldi. Va mana bu yerda uchrashuvdagi birinchi sariq kartochka Thomas Vermaelen. Endi Thomas Vermaelenni ham aytishingiz mumkin. Mana yangi, ya'ni kutilmagan qaror deb. Yo'q do'stlar. Barselonaning oxirgi o'yinlarini kuzatayotganlar uchun bu kutilmagan qaror emas, bu aynan kutilgan qaror. Chunki Umtiti jarohat olgan, buni hamma biladi. Mascherano anchadan beri tarkibga kiritilmaydi. Shu sharoitda Vermaelenni bir necha uchrashuvdan beri tayyorlab kelyapti Valverde va yomon o'ynamadi Thomas Vermaelen. O'zi yaxshi futbolchi, ko'p jarohat oladi, uning kamchiligi shunda. Va ko'pincha aytib o'tamiz, eng kam o'yin o'tkazib, eng ko'p unvon yutadigan futbolchi Yevropa futbolida aynan Thomas Vermaelen bo'ladi. Jarima zarbasi to'g'ridan to'g'ri zarba berilmaydi, tabiiyki. Kroos. Busquets topni qaytardi, Paulinho. Va endi Ramos Paulinho'ni to'xtatib qolmoqda. Paulinho mavsum kashfiyoti shubhasiz. O'zi yosh o'yinchi emas. Shunisiga ham muxlislar jahli chiqqan edi transfer qilinayotganda. Xitoy chempionatidan kelyapti. Yoshi 29 da nega kerak bizga degan. Hozir Paulinho maydonda bo'lmasa, biroz xavotirga tushadi Barselona muxlislar. Asosiy to'purarlardan biriga aylandi Paulinho. Luis Suaresdan keyin 3-chi bo'lib ketyapti. Avval Neymar bo'lsa, hozir Paulinho.
Va Neymar'dan farkı şundaki Neymar yakkol hücumda oynardı. Paulinho ise tayanç zonası da oynaydı asosan. Hücumge borçlu yakış koyardı şunçek. Marcelo topunu taşlayıp berada. Casemiro, Marcelo karama karşı tomonga tepti. O'sha zona tinchroq deb, ammo bu yerda Alba faollik ko'rsatdi. Iniesta. Rasmiy uchrashuvlar soni 235 ta ekan. Bu yerda o'rtoqlik o'yinlari inobatga olinmagan. 95 ta g'alaba Realda, 91 ta g'alaba Barsada. 398 ga 381 gollar nisbati 49 ta durang. Modric, Ronaldo jarima maydonchasi ichida sheriklari ochilishini kutyapti. Zarba berdi, kechikdi menimcha Ronaldo. Oldinlari misol uchun chap oyog'ida ham ko'p gol urardi oxirgi paytlarda, lekin ko'proq o'ng oyog'iga to'g'rilashni boshladi. O'zi ham shu haqda o'ylayapti. O'rtoqlik o'yinlari ham qo'shiladigan bo'lsa, umumiy statistika 269 ta o'yinni tashkil etadi. Rasmiy bo'lmagan o'yinlar ham qo'shiladigan bo'lsa, bu yerda 99 ga 111, endi Barselona foydasi. Bu yerda ham ikki xil natija va qarama-qarshilik yuzaga kelyapti. Ispaniya chempionatida esa 72 ga 69 uchta g'alaba farqi bilan Real oldinda. Doim ular yonma-yon, bir-birining uzoqlik ketishiga yo'l qo'ymaydi. Birini ikkinchisiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Iniesta, Paulinho, Benzema topni egallab oldi. Kovačić. Kovačićda dribling bor, lekin hozir driblingni ishlatadigan o'yin emas va raqib emas. Modric, Marcelo. Kutyapti kimdir o'z yordamini taklif etishni va yordam taklif etdi Toni Kroos, ammo sezayotgan bo'lsangiz, Toni Kroos 3-chi marta mana shu chap qanotda paydo bo'layapti. Bu nimani anglatadi? Bu degani Real 2-ta hujumchi bilan o'ynayapti. Ronaldo oldinga chiqib ketyapti, uning o'sha chap qanotdagi zonasida esa ba'zi-ba'zida Toni Kroos paydo bo'layapti. Bu yerda endi yaqqol ofsayd, mana bu grafikani ko'proq ishlatishsa bo'lardi, 100% ko'rsatib berar ekan kim oldinda kim orqada ekan. Para. Qiziq harakat bo'ldi hozir. Marcelo, Casemiro ijrosi. Marseloning pozitsiyasida paydo bo'lgan Casemiro. Va aynan Casemironing o'zi xavfni bartaraf etdi, Messidan to'pni olib qo'yishga erishdi. Biroq to'p Barselonada qoladi, chunki burchak zarbasi yuzaga kelyapti. Barsada standartlar hal bo'lmagandi. Menimcha birinchisi, har holda birinchi burchak zarbasi. Sekin-sekin kataloniyaliklar ham hujumga o'tishni boshlashdi. Messining o'zi to'pni o'yinga kiritib berdi. Ronaldo uzatib berdi to'pni, Ronaldo esa uzoqlashtirishga harakat qildi. Rakitic. Real xavfni bartaraf etdi, lekin to'p mehmonlarda qoldi. Madrid osmonida vertolyot uchayotganini ko'ryapmiz, eshityapmiz aniqrog'i. Boya kadrini ko'rdik, yuqorida namoyish etilgan. Tovushi esa uzluksiz eshitilib turibdi. Bu bizga xalaqit bermaydi, o'yin davom etadi. Himoyagacha deyarli qaytmoqda Iniesta hamda Messi. Kombinatsiya vaziga chiqib ketish maqsadi bor bu yerda. Ular bo'lmasa kim? Kim mana shunday tarzda tezkorlik bilan olib chiqib ketadi to'p? Realda mag'lubiyatsiz seriya 10 ta o'yindan iborat bo'lib turibdi. 7 ta g'alaba va 3 ta durang. Oxirgi uchrashuvlarda o'sha yuzaga kelgan inqirozli davrni o'zgartira olishdi Madrid.
Iniesta o'zini bosib olishni taklif qilyapti sheriklariga. Qo'l harakatidan shuni aniqlab olishimiz mumkin. Ya'ni to'pni maydonga tushirib olib, biroz to'p bilan muomala qilishni tushundim. Kroos, Carvajal o'rtada Kovačić to'p so'rayapti. Modrić bilan o'ynadi. Maydonda 3 ta xorvatiyalik futbolchi o'ynamoqda. Rakitić, Modrić hamda Kovačić. Carvajal, Modrić. Va yana Kovačićni qidirib topdi. Kovačić to'pni jaymadan chizgiga uzatdi. Chek zarbasi 26-daqiqa Thomas Vermaelen hozircha bexato o'ynayapti. Agar boyiga sariq kartochkasini inobatga olmaydigan bo'lsa. Mana bu yerda Carvajal birinchi bo'lib to'pga borgani uchun hakam bu vaziyatga jiddiy e'tibor qaratgani yo'q. Standartlar Real ijrosida har doim xavfli. Shutak yangradi. Hujumda faul yo'q. Bu yerda ikkita variant. Yo'q, hujumda faul yoki bo'lmasam to'p havoning o'zida maydon tashqarisiga chiqib ketgan bo'lishi mumkin. Sergio Ramos Thomas Vermaelenni qo'li bilan ushlab olgan ekan. Zidane ko'pincha bunday harakatlarni amalga oshiradi. Bunday harakatlar natijasida bir emas, bir nechta kishimi aziyat chekdi. Lekin emotsiyalarni yashirib bo'lmaydi. Bir paytlar futbolchilik davrida Zidane'ning o'zi klassiko havosidan nafas olardi. Endi esa maydondagi voqealarni his etib turadi. Chetda turib bo'lsa. Ronaldo yonida Benzema, to'p Benzemaga yetkazib berildi. Bu yerda ofsayd bo'lishi ham mumkin. Ofsayd yo'q ekan, Benzema to'pga yetib borishi qiyin edi. Pike. Ramos Iniesta'ni Iniesta uslubida aldashga harakat qildi. O'z tanasi atrofida bir aylanib olib, ammo qiyiroq. Himoyachi uchun bunday dribling, bunday fintlar muammo yuzaga keltirishi mumkin. Modrić va Rakitić statistika solishtirdi. Ha, Xorvatiya bugungi kunda juda kuchli terma jamoadagi ochiq aytganda klassikoda 3 ta o'yinchisi bilan o'ynayotgandan keyin hatto Argentinadan ham o'yinchi yo'q klassikoda. Lekin bittasi 3 tani o'rnini bosa oladi. Portugaliyada 2 ta bo'lishi mumkin edi agar Semedo tushgan. Kovačić. Marselo to'pni yana yuqori. Pike ikkinchi qavatni egallab oldi. Pike ikkinchi qavatda o'tiribdi hali ham. Hop, Modrić xavfli o'ynadi bu yerda. Buni hamma ko'rdi. Xavfli o'ynab, o'zi xavfli tarzda maydonga yiqilib tushdi. Mana shu 2 ta futbolchini, lekin menimcha 2 ta jamoa muxlislari ham hurmat qilsa kerak. Mana o'sha vertolyot namoyish etadigan kadr bo'ldi. Rahmat, ko'rdik. Endi bemalol boshqa yo'nalish bo'yicha uchib ketishi ham mumkin. Kimi 2002-yildan beri o'ynalayotgan rasmiy klassikolarda, ayniqsa La Ligada duranglar juda kam qayd etilayotgandi o'tgan mavsum. Bu holat yuzaga kelganini eslatib o'tmoqchiman. Odatda kimdir g'alaba qozonib chiqib ketyapti stadiondan. Busquets, Messi, Modrić hamda Kovačić bu yerda bosim qilishga harakat qilishdi. Kovačić aniqroq qilib aytganda Pike. Suarez
o'tgan mavsum bilan solishtirganda Suarez hozircha odatiy ser mahsullikni namoyish etayotgani yo'q. Paulinho yana hujumda zarba! Save namoyish etganga o'xshaydi Keylor Navas chunki burchakni ko'rsatyapti hakam. Mana sizga Paulinho yashirin hujumchi. Haligi aldamchi 9-chi raqam deymiz u, aynan Paulinho shu ishni bajaryapti. Qara qanday qochib ketdi. Butun umr hujumda o'ynagan futbolchiga o'xshaydi. Bo'lmasa raqibi Sergio Ramos edi. Golli vaziyatlar bo'yicha 0-1 mana. Haqiqatan ham juda xavfli vaziyatlar mana bitta ro'y berdi. Boyga ofsaydni hisobga olmagan. Yana bir zarba Pike ijrosida bo'ldi. Pike jarima maydonchasi ichida yiqildi, penalti so'rayapti. Marcelo esa oldinga qarab yugurmoqda. To'xtashga majbur. Raqiblar ko'pchilikni tashkil etishdi. Toni Kroos. Barcelona birinchi bo'limning ikkinchi qismida faollikni oshirdi va xavfli vaziyat yuzaga keldi. Marcelo. Varane. Navas. Varane to'p bilan. Madrid futbolchilari biroz sarosimada qolishdi chunki Barcelona oldinga chiqib pressingni kuchaytirdi. Mana endi Ronaldo tezlikni oshirdi. Sergio Robertoga qarshi jarima maydonchasi sekirib bordi zarba va endi save qilish navbati Ter Stegenga yetdi. Bitta vaziyatning o'zida ikkita darvozabon ikkita save ijro etyapti va o'yin jonlandi deyishimiz mumkin. Yana bir bor tomosha qilamiz. Cristiano chap oyog'ida bu safar tepishga qaror qildi. Boyigidan qiyinroq edi vaziyat. Boya bundan qulay vaziyatda tepmadi. Hozir tepishga qaror qildi. Ter Stegen qutqardi. Burchakdan Toni Kroos to'pni o'yinga kiritib beradi. Ancha yuqoridan uzatdi. Ronaldo birinchi bo'lib to'pga yetib keldi. Zarbasi ancha noaniq. 3-4 daqiqa ichida bir necha e'tiborli vaziyat ro'y berdi. To'pni ko'rsatyapti Carvajal. Endi bu yerda penalti qo'yganda ham hakam bu juda ko'p bahslarga sabab bo'ladi. Haqiqatan ham qo'llari uchi bilan Keylor Navas to'p yo'nalishini o'zgartirgan ekan. Bittadan juda xavfli zarba. Bu statistika bo'yicha 1-1 va bittadan save darvozabonlarda. El Clasico'ning yarim soati natijasi. Alba. Suarez. Vermaelen. Pique. Barcelona kvadratni har qaysi joyda yuzaga keltirishi mumkin. Darvozabonni ham ishga solishi mumkin bu borada. Real sal boshqacharoq o'ynaydi. Real tezlikni oshirishga harakat. Barsa kimdirga bo'sh zonani qidirishga urinadi. Ya'ni 3-4 ta futbolchi pas o'ynaydi, nariga tomonda kimdir ichkariga qarab ochiladi. Haligi 4 ta futbolchidan bittasi buni ko'rgan holda bitta uzoq masofaga to'pni tashlab beradi. Odatda bu Messi bo'ladi yoki Iniesta. Ana shunday pas egasi. Cristiano Ronaldo Ispaniya chempionatida endi tempni oshiryapti, kam gol uryapti bu mavsumda, hamma yaxshi bilsa kerak, asosan Yevrokuboklarda o'sha gollarni uryapti, boshqa turnirlarda. La Liga desam odatdagidan kamroq. Ammo 2017-yilda yana bir bor eslatib o'taman, Ronaldo va Messi 53 tadan gol urishdi. Agar bugun bittasi gol uradigan bo'lsa, ikkinchisidan o'tib ketadi yoki durang qayd etilishi ham mumkin. Va bu yerda o'yindan tashqari holat yo'q ekan, hakam yonida ketyapti Ronaldoning. Yana bir uzatma zarba Benzema. Ikkinchi pasdan keyin demak ofsayd bo'lganga o'xshaydi. Aynan yoki nima bu? Ko'rish kerak. Mana bu yerda yo'q ofsayd. Bu yerda hakam hammasini to'g'ri qildi. Mana bu yerda.
Yo, bu yerde hiç kanday ofsayt yok. Linesman biraz adaştı. Ve boyu Navas tomonidan icra edilgan sek. Gaylord'da her bir oyun o'zining Realga mos ekanligini isbotlash jangidir. Yana bir iste'dodli darvozabon bilan og'zaki kelishuvga erishdi Real. Va Navasga bosim yana kuchaydi. Marcelo. Casemiro. Xatoga yo'l qo'ydi Casemiro, natijada Suarez katta tezlikda oldinga intilyapti. Biroz to'pni o'zidan uzoqlashtirib yubordi Uruguaylik hujumchi. Modric. Pique. Ronaldo o'rtaga qaytib maydon markazida to'p uchun kurash olib bordi. Ikkita xavotirli vaziyatdan keyin jamoalar biroz to'pni o'zida saqlab turishni to'g'ri deb bilishyapti shekilli, ayniqsa Real. Lekin boya aytganimdek, Realda uzoq davom etmaydi ana shu jarayon, ya'ni bir-biriga uzatish. Agar bu hisob yirik bo'lmasa Real foydasiga, Real deyarli uzoq vaqt ushlab turmaydi. Marcelo to'pni to'xtatishga intildi, ammo muvozanatni yo'qotdi. Rakitic. Busquets ancha chiroyli uzatmani amalga oshirdi. Yestam. Oh, qanday o'ynadi hozir Alba. Yaxshi o'ynadi, ammo foydasi bo'lmadi. 37-daqiqa 0-0 hozircha Santiago Bernabeu'dagi klassiko birinchi davriga. Aniqrog'i yilning birinchi qismiga Ispaniyada yakun yasab beradi ushbu klassiko. Qanotda ochilayotgan Robertoni ko'rdi va Marcelo to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqchi edi, ammo o'zi yiqilib tushdi. Sal shu yerda Roberto ehtiyotkorlik bilan o'ynashi kerak edi, to'pni asrashi kerak edi, biroq Sergi shoshib qoldi. Marcelo esa o'rnidan turgani yo'q. Lionel Messi da 14 ta gol Ispaniya chempionatida. Buni Simone Zaza ta'qib qilyapti 10 ta gol bilan. Bu yerda farq anchagina katta ekanligini ham ta'kidlab o'tish kerak. Mana boyagi vaziyat. Modric. Modricning munosabati hamma narsani izohlaydi. Bu boya Marcelo to'pni to'xtatmoqchi bo'lgan. Bu esa Messining bir kichik namoyishi. Ramos. Marcelo. Kovačić hamda Vermaelen o'rtasida kurash kechishi kerak edi. Vermaelen umuman imkoniyat qoldirmadi. Va out. Barcelona futbolchilari yon chiziqdan to'pni o'yinga kiritib berishadi. Birinchi taym hali tugamadi-yu, lekin sal xulosa qiladigan bo'lsak, jamoalar mutlaq tenglik namoyish etishyapti. Qaysidir vaziyatda Real faolroq, qaysidir holatda Barcelona. Lekin umumiy olganda hisob o'yinga yarasha desak ham bo'ladi. Iniesta o'tib ketdi Modrichdan, to'pni to'xtatdi, chiroyli kombinatsiya, Messi chap oyog'iga to'g'rilab olyapti. Jarima donchasiga uzatdi, xavfli zarba, Paulinho'ning yana bir urinishi, Keylor Navas yana qutqaryapti. Mana kim? Mana kim hozir eng xavfli Barsada? Endi Paulinho nazar tutgan edim. Yashirin ana shunday aldamchi to'qqizlik raqam futbolchisi. Endi bu yerda hammasi tasodifan bo'lyapti deyish xato bo'ladi. Bunday klublarda birorta detal tasodifan ro'y bermaydi. Paulinho shunga tayyorlangan.
Paulinho shunga programmalashtirilgan va shu ishni qilyapti. Messi Kovačićdan deyarli qochishga erishdi, ammo oxirgacha ta'qib qildi Kovačić. O'zi Messining ketidan yuribdi Kovačić, bir qadam ham qolayotgani yo'q. Suarez va Casemiro jarima maydonchasi ichida xotirjamlik namoyish etdi. Ronaldo, Benzema, Ronaldo'nun o'zi oldinga qarab yuguryapti, tezlikni oshirdi. Sergio uning qarshisida Benzema'ga uzatdi. O'p, o'p, bu Benzema bo'ladi. Tanishib oling. Carvajal yuqoridan yaxshi uzatma va mana bu yerda qiynaldi, lekin Pique biroq to'pni qaytardi. Madridning bosimi davom etadi. Marcelo jarimadonchasi ichiga kirib bordi. To'pni tashlashga futbolchi topa olmadi. Mana endi topdi-yu, zarba beradigan zona emas bu. Carvajal jarimadonchasi ichida, bu juda xavfli. Carvajal to'pni uzatishi ham mumkin. To'g'rilab turib tepishi mumkin Modrichga o'xshab. Modrichning bu zarbasi esa unchalik muvaffaqiyatli chiqmadi. 41 daqiqa Madrid bosim qildi hozir. Undan avval Barselonaning hujumini bartaraf etib darhol oldinga o'tib ketdi. Baribir madridliklar, garchi Zidane buni doimiy qo'llamasa ham, baribir Madridning qarshi hujumi bu juda ham kuchli qurol hisoblanadi. Bitta-ikkita pas va xavfli vaziyat. Buni hatto Ernesto Valverde matbuot anjumanida ta'kidlab o'tdi. Mana bunday super sekillashtirilgan takroriy lavhaga boshqa vaziyat topishmoqchi shekilli. Birinchi bo'limning yakunlanishi ancha qiziqarli o'tyapti. Ketma-ket urinishlar. Harorat oshdi, ikkitadan zarba. Aytayapman, mutlaq tenglik. Marcelo, yana bir hujum Madrid ijrosida. Marcelo o'tib keta olmadi Serhidan. Paulinho. Ramos. Yordamga yetib keldi Marcelo. İkinci urinish bo'ladi. To'p yetkazib berildi Benzema'ning xavfli zarbasi. Mana shunday tarzda, lekin bosh bilan ta'qibdan qochib zarba berishni uddalaydi Karim Benzema. Hozir Ter Stegen bilmadim ulgurarmidi yo'mi to'p aniq borganda, chunki yugurishiga to'g'ri keldi Ter Stegen. Sakrash uchun 1-2 qadam tashlashiga to'g'ri keldi. Ayo, sakrama, ko'ribdi. Ko'ribdi to'pni olib ketyapti. 43 daqiqa, birinchi taym o'z nihoyasiga yetmoqda. Paulinho. Carvajal, Kovačić. Ronaldo. Carvajal bo'sh qoldirishyapti, ko'pincha Carvajalni sezyapsizmi? Lekin Carvajal ham to'p uzatishni qo'shtirnoq ichida qoyillatyapti. Bir 4-5 marta Carvajal to'pni aynan Barcelona futbolchilariga tashlab berdi. Ramos. Benzema. Marcelo, u yerda Modrich ochilayotgan edi, ko'rdi buni. Marcelo, natijada qarang qanday hujum. Bu yerda Rafael Varan qutqarib qoldi, hozir Realni yaqqol qutqarib qoldi. Agar Varandan o'tib ketganda to'p Barselonaning ikkita futbolchisi qochayotgan edi Navasning darvozasi tomon. Yana bir bor Benzemaning zarbasi. Uh, qarang, mana shu narsa ko'rinmadi. Menimcha mana shu narsa ko'rinmadi ko'pchilikka. Lekin bu yerda Ter Stegen o'ziga ishonganidan emas, ulgurmagan ekan. To'p darvoza ustuniga tegib maydon tashqarisiga chiqib ketdi. To'g'risini aytganda, o'sha quyosh tushib turgani uchun men ham to'p ustunga tegganini ko'rmadim. O'yladimki, noaniq ketib qoldi. Ayniqsa darvozabonning xotirjamligidan. Iniesta. To'xtalish bitta bo'ldi, Iniestaga yordam ko'rsatilganda 1 daqiqa kompensatsiya qilinsa kerak. Undan tashqari yana 1 daqiqa o'yin vaqti bor. Suarez. To'pga o'ynadi Kovačić. Marcelo oldinga qarab uzatmoqda to'pni va Ter Stegen xotirjamlik bilan egallab oldi. Darhol o'yinga kiritdi.
taym oxirini Barcelona ham faollikda o'tkazmoqchi, chunki bir necha xavfli hujumni o'tkazib yuborishdi. Mana endi unga javob qaytarishga intilishyapti Iniesta. Iniesta'ning o'zi ancha masofani bosib o'tdi. Yoniga 3 ta futbolchini chaqirib oldi. Albani ham chaqirib oldi. Messi. Qanotga birinchi bo'lib kutib oladigan Ronaldo bo'lishi mumkin edi, ammo Ronaldo bormadi. Marcelo bordi. Va Marcelo o'yin qoidasini buzishga majbur. Jarima zarbasi endi tepsa bo'ladi. Messi bu nuqtadan ham to'pni darvoza tomon tepishi mumkin. Bu yerda boshqa variant ham bor. Time tugayotganini inobatga olib Barcelona ko'pchilikni oldinga yuborib, mana hozir Pique keldi. Busquets keldi, to'pni uzatishi ham mumkin emas. Hozir variantlar ko'p Barcelonada. 1 daqiqa rostdan qo'shib berdi hakam va katta ehtimol bilan bu birinchi bo'limdagi oxirgi vaziyat bo'ladi. Navas zarbani mo'ljallab jonli devorni o'rnatdi, ko'pchilikni joylashtirdi. Uchta futbolchi markazga, yana ikkita yonga. Jarima maydonchasida odam ko'p emas. Realdan, Barselonadan ko'proq. Messi zarba berishga qaror qildi va out ishlab olishdi Barselona futbolchilari, biroq bu outni amalga oshirishning iloji yo'q. 46 daqiqa ortda qoldi. Birinchi taym asabda ushlab turdi ko'pchilikni, menimcha, chunki o'yinda tenglik hukmronlik qilyapti. Bunday tenglik bilan davom etayotgan o'yinlarda esa bitta xato, bitta vaziyat va bitta gol hammasini hal qilib qo'yishi mumkin. Ammo bu vaziyat endi ikkinchi taymda ro'y berishi kutilyapti. Emotsiyalarni saqlab turing, hali ular sizga juda ham kerak bo'ladi. Qisqagina tanaffusdan so'ng biz yana mana bu ko'rkam stadionga qaytamiz. Hozircha hisob 0-0.